Assalomu alaykum kanalimizning qadrli muxlislari. Limon va asal yurakni quvvatlantiradi. Buning uchun 10 dona limonni siqib, sharbatini ajratib oling. 10 dona sarimsoq bo'laklarini maydalab, ularni 1 litr toza asal bilan yaxshilab aralashtiring. Shisha bankaga soling va 10 kun salqin, qorong'u joyda saqlang. Aralashmani har kuni qo'zg'ab turing. Tayyor bo'lgan malhamni har kuni ertalab nonushtadan 30 daqiqa oldin bir osh qoshiqdan asta-sekin shimib qabul qiling. Muolaja malham tugaguncha davom ettiriladi. 1 yildan so'ng muolajani takrorlash mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.